Mashalloh, jigar menga qo'ydi sifatligidan bo'lsin degan akalarimiz uchun ikki dona o'ta udor variantidan keldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi va tasodifiy kuzatib turgan akalar, ukalar, qadrdonlar. Obunachilar, ikki dona o'ta udor variantidan kelibdi. Akmalxon akamizda bu yoqlar. Qodirxon, qani? Akmalxon aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, obunachilar. Hammalaringga bugungi kun xayrli bo'lsin, barakatli bo'lsin. Obunachilar, bugunga ikki dona qo'yimiz bor, bir partiya. Qo'yni ham o'ta zo'ridan, go'zalidan. Havasga boqaman deganlar uchun. Qo'ylarni ko'rsatinglar. Mana Biri obunachilar, qo'chqor, biri sovliq. Bularni biri qo'chqor, biri sovliq ekan, obunachilar. Mana bunisi qo'chqor. Jonivorni ko'rsating, qo'chqorni ko'rsating, qo'chqorni. Bunisi sovliqmi? Mana bunisi sovliq, bunisi qo'chqor, yuzlarini ko'rsating. Obunachilar, o'ta go'zal variantidan kelibdi. Illiklari ham baquvvat, u dumbalarni qarang, tikka dumba. Qo'chqorni ko'rsating, qo'chqorni. Uzunligini qarang. Qo'chqorimiz O'ta bor-u, udor variantdan o'ta ekan. zo'ridan. Qo'chqorni yuzlarini ko'rsating, o'ta tiniq. Yuzlari ham tiniq variantdan. Bunaqa bachkana narsa emas-da. Buni boqishadi bor-u, o'ta zo'r qilib, katta olib ketadigan qo'chqor. Obunachilar, Yoshi aloqaga bor-u. chiqib Yoshi 3-4 oylik atrofida. 3-4 oylik atrofida. Ha. Obunachilar, aloqaga chiqamiz, shoshilamiz. 70 ga beraman bo'ylarini. Bo'ylarini 70 ga berasiz. 75, 80 u yo'q, unaqa emas. 70 ga olishsa, issiq. 70 ga olaverasizlar, obunachilar, shoshilamiz. Endi bularni hamma yo'q ma'lumot narxida. Ma'lumotni berib bo'ldingiz, Akmalxon aka. Narximi o'ta arzon, Qodirxon. Bizda arzon-u. Har doimgidek obunachilar duo qilsa bo'ldi. 3 million 200 ming so'mdan Toshkentgacha dostavkalari bilan chiroyli qilib yetkazib olib beramiz. Ey Akmalxon aka. 3 million 200 Qo'lni ming bering so'mdan mana. qimmat. Ayri bor. Xayri bormi? Hech kim aytganiga sotmagan ayri bor. Xudo xohlasa chiroyli qilib Toshkentgacha dostavkalar bo'ldi, qo'ydi, chiqaravering deb shunday telefon qilishadi, uylariga yetib boradi. Xudo Bo'ldi, xohlasa. tamom. Obunachilarga necha puldan qilib beramiz? 3 million 200 dan? 3 million 200 dan? Ha. Yo'q, Akmalxon aka, dangal-dangal gapiring. 100 mingdan o'taman. Ey Akmalxon aka, Qo'llab qochasiz, 100 mingdan o'taman. Dangal. 2 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi. Qo'ylar sotilmas, qo'ylar sotilmas. Qo'raman, Qodirxon anaqa bo'lsa. Ey Akmalxon Qo'yni aka, ko'rsating siz. Qo'ylarni qo'ying, buni qo'yni ko'rsating qo'ylarni siz. ko'rishdi, Qo'yni, o'ta qo'yni. sifatli qo'ylar ekan mana obunachilar. Akmalxon aka, bular narxi hozir yo'lda bo'ldi, 2 million 700 ming so'mdan Toshkentgacha dastavkasi. Yo'q, anaqa bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi, Akmalxon aka? Bo'lmaydigan ishda o'zi yo'q. Bo'lmaydigan ishda o'zi, lekin bunaqa narxga bo'lmaydi bu qo'ylar. Bo'pti, necha puldan berasiz? Dangal-dangal gapiring, ey Akmalxon aka. 3 milliondan, oxiri 3 milliondan. Undan u yoqqa o'tib beramiz. Hozir o'zi 29 dan deyap turdingiz, nimaga yana 100 ming qo'shib oldingiz Qanaqa siz? 29 deyman? 3 milliondan bo'ldi, ana haligi qilmang odamni, hijolat qilmang. Akmalxon 3 aka, milliondan Toshkentgacha dastavkasi bepul. sizniki ham emas, meniki ham emas. 2 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha. Yo'q. Ey Akmalxon aka, Qodirxon, anaqa odamni qiynamang. qiynashmas, ro'za Ramazon kunida Bo'pti, mana. obunachilarga. 2 million 900 dan. Undan yo'q. Dastavkasi-chi, dastavkasi. Yo'q. Kulmang ey Akmalxon aka, dangal-dangal gapiring. Odam Dastavkasi. hijolat qilyapsiz, boru. Dangal. Dastavkasimi? O'ylanmasdan Toshkentgacha. Toshkentgacha. Samarqandga Undan deysiz-chi? uyog'iga kelishilgan holatda kelishamiz. Kelishilgan holatda. Barakasini bersin mana obunachilar. Aloqaga chiqaramiz, shoshilamiz. Narxi o'ta go'zal variantdan kelibdi. Nomerlarimizdan o'tib ketamizmi Akmalxon aka? Nomerlar ekranda qoldiramiz. Nomerlarni ekranda qoldiramiz. Nomer ekranda qoldiramiz. Xudo xohlasa chiroyli narx bo'ldi. Chiroyli narx bo'ldi, to'g'ri. Hoji taqalarimiz duo qilib, chiroyli qilib duo qilib, duo qilib tursa, birinchi telefon qilgan odamga xayrini ham qilib beraman, Qodirxon. Xayri ham bormi bularda Akmalxon Xayri aka? ham bor. Shoshilamiz Bizda arzon. obunachilar. Shu kanalga boru, obuna bo'lib, kommentariyada otangga rahmat deb bittadan like bosib tursa, qo'ylarni zo'rlardan chiqarib beramiz. Xudo xohlasa mana bugungi partiyamiz shu ikki dona xolosligi Bugungi Akmalxon aka. partiyaga shu ikki yolovi. O'ta udor variantidan ekan obunachilar. Ikkovi ham ayoq. Shoshilamiz. Shoshilib aloqa. Nomerlarimizni ekranni pastda qoldiramiz. Xo'p, bugungi syomkamizni shu bilan yakunlaymiz. Bugungi shu ikki dona tozasidan xolos. Obunachilar, kanalimizga obuna bo'lib, kanalimiz yangi, bundan ham zo'r, bundan ham udor variantlardan chiqadi. Shoshilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yo'q.